Assalamu alaykum, hörmətli televizor görgücülər. Yaxşımsızlar? Yaxşımsızlar. Dünya Uyghur Qurultayı Tor televiziyasının günlük xəbərlər proqramısıga həmminglar xuş gəlibsizlər. Mən riyasətçi İftixar Abdurşid. Mən riyasətçi Zümrətay Erkin. Bugün düşənbə. Hörmətli görürmənlər, tövəndə diqqətinizlər günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatı bolsun. Muhacirat yaşayotgan Şarq Türkistonlik qarindoshlarimiz 11 ayning sultoni Muborak Ramzon oyini sevimlik vataniga, shundaqla vatandagi ota-ona, urug' tuqqan va do'st-yaranlarga ham qadrdan xalqiga bo'lgan cheksiz seg'inish tuyg'usi bilan azob, g'ashlik va mayuslik ilkida kutib olishga majbur bo'ldi. Dünya Uyghur Qurultayıning raisi Dolqin Isa Efendim bugün Ramzan ayının yetib kelganligi munosabati bilan e'lon qilgan yozma bayonotida butun dunyo musulmonlarining, jumladan Sharq Turkiston xalqining Ramzan oyini muboraklash bilan birga muhojirat yashayotgan qarindoshlarimizni ushbu muborak oyda o'zaro ixtilof va adovatlarni qalbdan chiqarib etib, o'zaro sevgi va ittifoqlikni yanada kuchaytirib, vatanda zulm ostida jon talashayotgan xalqimizning hurligi va ozodlik uchun milliy mustaqillik kurash yo'limizda birlikda ilgirlashga chaqirib, tovandikilarni ifoda qildi. Assalomu alaykum, Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlarim. Mana bugun biz butun dunyo musulmonlari cheksiz hayajon va tashnalik ilkida 11 ayning sultoni Muborak Ramzon oyiga sharaf bilan qadam bosdik. Ushbu xosiyatli oyimizning yetib kelganligi munosabati bilan butun dunyo musulmonlarining, jumladan vatan ichi va sirtidagi butun Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizning muborak Ramzon oyini yurakdan qutlaqlayman. Allohgam ibodatimizni va duolarimizni qabul qilg'ay. Aziz qarindoshlar, bu ulug' oy, ulug' kunlarda har bir ibodatimizda Janob Allohdan vatanimizga ozodlik, xalqimizga hurlik tilayli. Öz xalqimizning hurligi va erkinlik yo'lida shahid bo'lgan aziz shahidlarimizning ro'yiga atab duo qilayli. Ularning sevimlik ota-ona, urug' tuqqanlarga sabr toqat tilayli. Har qitimliq iftorlarimizda, duo tilovatlarimizda Janob Allohdan Xitoyning zindonlarida, jazo lagerlarida, majbur emgak maydonlarida azob oqibat chekayotgan sonsizlagan botir azmatlarimizning erkinlikka erishishini tilayli. Ko'z yoshlarimiz har zaman vatan ichidagi mehribon xalqimizning ko'z yoshlari bilan birga bo'lsin. Mana bu muborak oyni Janob Allohning buyrug'indek xayr, saxovat, ehson, shafqat, birlik va ittifoqlik, do'stlik, hamkorlik va sevgi muhabbat eg'aylantirayli. Ushbu muborak oyda Xitoyning va har qaysi ellarning turmalarida va lagerlarda azob chekayotgan qarindoshlarimizga Allohdan kuch-quvvat, nusrat va hurlik tilayli. Ularga yordam qo'limizni sunishni bir insoniy, milliy, diniy va qarindoshlik burchimiz deb bilayli. Hammamiz o'zaro ixtilof va adovatlarni qalbimizdan chiqarib etib, vatanda zulm ostida jon talashayotgan xalqimizning hurligi va ozodlik uchun milliy mustaqillik kurash yo'limizda birlikda ilgirlayli. Aziz qarindoshlarim, hamminglarga ma'lum bo'lgandek, İslamiyetning ashaddiy dushmani hisoblangan mustabid kommunist Xitoy hokimiyati vatanimizni ishg'ol qilgan 1949-yildan ta hozirgacha musulmon xalqimizni majburiy dinsizlashtirish va muqaddas islom dinimizning go'zal vatanimizdagi shonliq izini butunlay o'chirish uchun qilmagan vahshiyliklar qolmadi. Vatan ichidagi xalqimizning biror kunmi xotirjamlik va shodlik ichida o'tib boqqani yo'q. Xalqimizning har bir kuni qonliq yosh to'kish va musibat ichida hasratlanish bilan o'tdi. Muhojiratga qarindoshlarimizmi vatandagi ota-ona, urug' tuqqan, do'st-yaranlari va sevimlik xalqining dardi farog'ida qayg'urish, hasratlanish va azoblanish tuyg'usi ichida bugünkidek muborak kunlarimizni kutib olishga majbur bo'lib keldi. Bugun biz Uyg'urlar tarixda misli ko'rilmagan zo'r irqiy yo'qotishga duch kelayotgan bir xatarlik vaziyatda turibdimiz. Mustabid Xitoy hokimiyatining xalqimizga qaratgan vahshiyona qilmishlari bugun butun xalqaro jamoatchilikni uyg'otdi. Dünya madaniyatiga shonliq to'kbilarni qo'shgan Uyg'ur xalqining bir butun millat sifatida yo'qolib ketishiga taqat qilib turolmagan xalqaro jamoatchilik mustabid Xitoy hokimiyatidan buning hisobini so'rash uchun harakatga o'tishga boshladi. Mana shundoq xalqliq bir paytda barliq Uyg'ur xalqining cho'qim qayg'uni kuchga aylantirib, Xitoyga qarshi birlik safini mustahkamlab, vatanimizning davosini kuchaytirish yo'lida yuksak jasorat va fidokorlik ro'yi bilan millat sifatida jiddiy harakatga o'tishimiz to'liq zarurdir. Agar biz insoniy haq-huquqlarimizni, qadr-qimmatlarimizni, milliy va diniy mavjudligimizni qo'g'dab qolamiz va dunyo musulmonlariga o'xshash erkin va ozod holda Ramzon oyimizni qutlaqlaymiz deydikanmiz, u holda cho'qim xalqimiz kelayotgan butun zulm va baloy ofatlarning tub manbai hisoblangan Xitoy hokimiyatining mustamlikasidan va bo'yin to'rqidan uzil-kesil qutulish uchun kurash qilishimiz va bu sharafli yo'lda butun fidokorligimizni ko'rsatishimiz lozim.
Mana bu Uyg'ur xalqining birdan-bir chiqish yo'lidan iborat. Kamoli ehtirom bilan Dolqin Aysa. Amerika Davlat Majlisi Avam Palatasining 43 nafar a'zosi 8 mart kuni Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken bilan Amerikaning BDT'da turishliq bosh elchisi Linda Thomas Greenfield xonimga imzoliq maktub yozib, Xitoy hukumati tomonidan nohaq tutqun qilingan Uyg'urlarning, jumladan Xitoy turmasidagi Gulshan Abbos, Kamila Vayit, Qurbon Mahmud, Ahmadjon Juma qatorliq tutqunlarning qo'yib berilishi uchun Xitoyga oshkora besim ishlatishini talab qilgan. Maktubda biz ministrliklarning BDT kishilik huquq kengashida Amerika Qo'shma Shtatlarga vakillik qilish rolini joriy qildirib, Xitoyda xohlagancha tutqun qilingan kishilar uchun davomli aktiv faoliyat qilishini kuchli ravishda undaymiz. Bo'libmi sizlardan Amerika fuqarosi bo'lgan Uyg'urlarning yurtida tutqun qilingan oila a'zolarini qo'yib berishga oshkor chaqirishinglarni talab qilamiz deyilgan. Maktubda yana Xitoy hukumati tomonidan nohaq tutqun qilinib, qamoq hukm qilingan doktor Gulshan Abbos, universitet o'quvchisi Kamila Vayit, atoqli jurnalist Qurbon Mahmud, tadqiqotchi, shoir va adabiy tarjimon Ahmadjon Juma qatorliqlar alayda tilga olingan. Maktubda mundaq deyilgan: hech qanday bir Amerika fuqarosi Xitoy Xalq Jumhuriyatining bostirish harakatining qurboni bo'lmasligi kerak. Biz sizning BDT kishilik huquq kengashida Amerika Qo'shma Shtatlarining qimmat o'lchamiga vakillik qilayotganligingizga rahmat aytamiz. Biz sizning Xitoy Xalq Jumhuriyatida izchil davomlashayotgan kishilik huquq dafsanchiligiga xotim berish yo'lidagi tirishchiligingizni qo'llaymiz. Shuningdek, biz sizni Xitoy Xalq Jumhuriyatiga nohaq tutqun qilingan Uyg'urlarni, bo'libmi yuqorida ismi tilga ilingan shaxslarni qo'yib berish uchun besim ishlatishga chaqiramiz. Maktubda qayd qilinishicha, Avam Palata a'zolari Amerikaning bu yil 1-oydagi BDTning Xitoy kishilik huquq xotirasini qarorlik baholash yig'inida Sharq Turkiston, Tibet, Hong Kongdagi xohlagancha tutqun qilingan barliq kishilarni qo'yib berishni talab qilishidan, shundaqla vatanimizda yuz berayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi jinoyatni tanqid qilishidan minnatdor bo'lgan. Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi Amerika Xitoyning taraqqiyotini besishga urinyotidi degan. U 7 mart kuni muxbirlarga so'z qilib, Amerika Xitoy haqidagi xato qarshida ching turibdi. Prezident Joe Biden bilan Xi Jinpingning o'tgan yili noyabrdagi uchrashishdan keyingi ba'zi ilgirlashlar qaramay, Amerika bu pozitsiyasini o'zgartmadi degan. U bu so'zlarni Beijingdagi ishki qurultayning axborot e'lon qilish yig'inida qilgan. U so'zida Amerikaning Xitoy qo'ygan bir qator savdo cheklimlari va tadbirlarining oyog'i uzilmayotganligini aytib, Amerikaning Xitoyga ortmoqchi bo'lgan jinoyatlari kishining ishongisi kelmaydigan darajaga yetdi deb og'ringan. Biroq Wang Yi axborot yig'inida Xitoyning Rossiya bilan bo'lgan munosabatlarga yuqori baho bergan va ikki davlat o'rtasidagi munosabatning kelgusi bir necha oy ichida yanada cho'nqirilishadiganligini aytgan. U yana Rossiya bilan Xitoy o'rtasidagi savdoning o'tgan yili 240 milliard dollarlik rekord yaratganligini tilga olib o'tgan. Amerikadagi Xitoy ishlar mutaxassisi Gordon Chang X-dagi inkasida Wang Yining so'zlarini tahlil qilib, Wang Yi amaliyotda Amerikaning bizning yomon g'arazli hujumlarimizdan o'zini qo'g'dishini xohlamaymiz demoqchi degan. Hürmetli görürmenler, yuqorida diqqatingizga kundalik xabarlar programmamizning tafsilotini sunduq. Keyingi qatimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'linglar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayri xo'sh. John.